Abdullah sasiga mana ko'ring. Haqiqatan ham sotuvchining go'sht mahsulotlari yaroqsiz va hidlangan. Garchi uning o'zi zarda qilib, bular endi sotilmaydi, shunchaki turibdi degan bo'lsa-da, mijozlarni chorlash maqsadida do'kon tashqarisiga reklama banneri olib chiqib qo'yilgan. Bular nima qilasizlar? Bular topshiramiz bir joylarga, tashlaymiz. Qayerga topshirasizlar? Hay, tashlaymiz-da. Guvohi bo'lganingizdek, shu kuni Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi, post patrul xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi xodimlari tomonidan olib borilgan nazorat tadbiri davomida shahar hududidagi aniqlangan ushbu holatdan 18 kilogrammdan ziyodroq iste'mol qilib bo'lmaydigan go'sht mahsulotlarining savdosiga chek qo'yildi. Navoiy shahar bo'yicha o'tkazgan reyd jarayonida ushbu go'sht do'konida go'shtlar yaroqsiz holatda ekanligi aniqlandi. Go'sht do'koni xodimi go'sht do'kon yopiq, savdo qilmayapsiz degan savol uchun surishtiruvlar o'tkazilganda, aholi va yon atrofdagi do'konlar go'sht do'koni muntazam ravishda ishlab turganligi aniqlandi. Go'sht sotuvchisi turli bahonalar qilib vaziyatdan chiqishga ming urinsa-da, biroq sotuvdagi mahsulotning ko'rinishi va taratayotgan hidi uning aybini yashira olmadi. Boz ustiga unga berilgan tekshiruv varaqalari oxirgi marotaba 2020-yilning 1-dekabr kuni olinganligi ma'lum bo'ldi. Oxirgi marta qachon savdoga ochgandingiz do'konni? Bayramdan oldin qaysi kuni aynan? Voqeaga mutaxassislar ham jalb qilindi va sotuvchiga nisbatan tegishli tartibda dalolatnoma rasmiylashtirildi. Quruq eskirib qilingan. Hozir go'shtni olamiz, laboratoriyaga yuboramiz. Buni qanchalik darajada yaroqligini tekshirib beradi. Va agar shunaqa holatda sotayotgan bo'lgan bo'lsa, hozir bu kishiga ma'muriy jarima qo'llaymiz. 35 kun davomida go'shtlarni shunday saqlash o'zi mumkinmi? Yo'q, mumkin emas. Soha xodimlari tomonidan aholini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlovchi savdo maskanlari faoliyati doimiy nazorat ostiga olingan. Yuqoridagi kabi holatlar aniqlanganda esa uni bartaraf etish uchun tegishli choralar ko'rilmoqda.